Sankt-Peterburgda o'zbek ayoli MVD tomonidan kaltaklandi. Зачем вы удушите его? Женщина, у него нет силы. Как вы сделали так? Как я забиваю его? Turkiya davlatining prezidenti Erdo'g'on iste'foga chiqadi. Benim için bu bir final. Yasanın verdiği... Toshkentda shubhali shaxs yalang'och holda yurdi. Omma bunga qarab turdi. Barchangizga assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Murolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hafta mobaynidagi eng qaynoq va qiziqarli xabarlarni to'plab qo'yganman va omma bo'yicha mashhur bo'lgan mavzularimiz ham mavjud. Chunki bu hafta ichi bir necha prezidentlar iste'foga chiqishi va bir necha davlatlarga judayam bir ochiqdan ochiq tahdid bo'layotganini ko'rib guvohi bo'lmoqdamiz va biz sizlar bilan bugun bu haqida gaplashmoqchimiz va sizlarga ofitsial istochniklardan tasdiqlangan xabarlarni yetkazaman. Bemalol joylashib o'tiring. Qani unda biz boshladik. Bor biz sizlar bilan Rossiya Federatsiyasida kuchli reydlar, migrantlarga qarshi yana reydlar boshlanganini aytib o'tsam. Krasnodarda, Sankt-Peterburg, Moskva va Moskva oblastlarida hozir jiddiy bir tadbirlar bo'lmoqda. Ushbu tadbirni Moskvaning hokimi ham, ya'ni Sobyanin shaxsan o'zi imzolagan. Bu tadbirga nima sabab desangiz, hozirgi kunda nelegallar ko'payib ketganligini ham biz tasdiqlab o'tishimiz mumkin. Bir necha viloyatlarda, ya'ni Krasnodar va Sochida mulyajlar topilgani va uni Rossiya Federatsiyasining ichki ishlar xodimlari obezvedit qilishgani, ya'ni zararsizlantirishganini biz Telegram kanalimizda aytib o'tgan edik va shu orada Rossiya Federatsiyasiga Britaniya va Amerika Qo'shma Shtatlaridan ham bosim bo'lmoqda. Ya'ni terakt uyushtirish haqida hozirda xabarlar tarqalgan. Va shu sababli ham Rossiya Federatsiyasining ichki ishlar xodimlari bu nelegal reydlarni o'tkazmoqda va bu yerda bir necha bizni o'zbek ayollar ham va o'zbek oila jiddiy jabr ko'rdi. Зачем вы удушите его? Женщина, у него нет силы. Как вы сделали так? Как я забираю его? Звание ваше дай. Вы обязаны представить. Да, они не представили уже. Документы свои дайте. Документы свои дайте. Да что ты говоришь, документы свои дайте. Ребенку кому оставлять, его маму забирайте. Кому оставлять ребенок? Скажите, пожалуйста. Бабушка. Кто вас забирает? Этот? Бабушка. Звание. У нас светское государство, мы не по шариату живем. Мы не по шариату живем. А ребенок кому оставляете? У бабушки. Мы забираем одного человека. Ну, возьмите оба, зачем вы одному забираете? Оба возьмите. Звоните этот. Дежурный часто звоните, пускай отправят два машина. Ребенок кому оставляете? Videoda ko'rib turibsiz aziz obunachilar, Sankt-Peterburgda bo'layotgan ushbu hodisa va o'ylaymizki, odam haq-huquqlarini himoya qilishda o'zbek o'sha Sankt-Peterburgdagi aka-ukalarimiz bu narsaga e'tibor beradi degan umiddamiz, chunki bu yerda faqatgina hijobiga osilib, ya'ni Melisana gapini ham eshitishingiz mumkin, biz svetskiy davlatdamiz, islom davlati emasmiz demoqda. Lekin Rossiya Federatsiyasida mnogonatsionalni, ya'ni millatlar aro davlat ko'p millatlar istiqomat qiladi va ko'p dinlar istiqomat qiladi. Birinchisi xristian bo'lsa, ikkinchisi musulmon davlat. Bu degani, bu svetskiy davlat deya hijobni yer bilan yakson qilish yoki hijob bu terrorizm deyilla olmaydi. Lekin bu ichki ishlar xodimi bu narsani aksini tasdiqlamoqda. Keling, tomosha qilsak. Ребенку убивайте, что ли? Зачем вы так делаете? У вас нету ребенок же. Ребенок, смотрите, что вы... Вытащи обратно ребенок. Надержите, вы что делаете? Вы люди, вы что, вы не... У нас совесть там нету. Своя!
Shu orada aziz obunachilar ko'rishingiz mumkin, bu ichki ishlar xodimi qo'lidan bolani tushirib yuboradigan darajada bu ayolga bosim o'tkazmoqda va hech qanday kompromissga borgani yo'q. Men o'ylaymanki, bu ayolni olib ketgan ham va menimcha deportatsiyaga tayinlagan yoki jiddiy bir jarimaga yo bo'lmasam pora olgan bo'lishi mumkin. Chunki hozirgi kunda bunday holatdan keyin o'ziga ham haliga shikast yetmasligi uchun, chunki bu yerda juda ham ko'p narushenyalar, ya'ni juda ham ko'p qonun buzar liklar bo'lgan ichki ishlar xodimlari tomonidan pora olib sekin qo'yib yuborish bularga menimcha ozgina foydaliroq. Siz ham o'zingizning fikringizni kommentariyda izohlar bilan yozishingiz mumkin. O'ylaymanki, Sankt-Peterburgdagi O'zbekiston konsuli yo bo'lmasam o'zbek millatlarini himoya qiladigan shaxslar ushbu videodan keyin ozgina o'z ishlarini bajaradi. Turkiya davlatining prezidenti Erdo'g'on yaqindagina 2023 yili saylovini yakunlagan edi. Ushbu saylovda juda ham katta lozunglar bilan o'sha biz musulmon davlatlarni qayta tiklaymiz va musulmonlar birlashamiz deya lozunglar ko'targan edi. Lekin hozir Erdo'g'on ham oxirgi so'zida menimcha iste'foga chiqish arafasida. Chunki so'zlariga qaraganda bu oxirgi srogiligi aytib o'tgan va Turkiya davlatida adashmasam 4 yillik prezident srogi bor. 4 yildan keyin Erdo'g'on o'zi iste'foga chiqishini aytib o'tdi. Keling sizlarga qo'yib bersak. Çok önemli bir dönemin arifesindeyiz. 31 Mart Türkiye'de bir dönüm noktası. Bu 22 günü en güzel şekilde değerlendirerek gerekli cevabı sandıkta vereceğiz. Ardı arkası kesilmeyecek şekilde çalışmalarımı sürdürüyorum. Nefes adeta almaksızın koşturuyoruz. Benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçim. Çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak. Onun için de hazırlıklarımızı buna göre yapıp adımı da buna göre atmamız lazım. Çok farklı bakanlara karşı gereken cevabı istiyoruz ki 31 Mart akşamı verelim. 1 Nisan'dan itibaren de yeni bir dönemi inşallah başlatalım. Shu orada Ukraina davlatining prezidenti Vladimir Zelenskiy ham hozirda Moldovaga bo'layotgan bosim va Moldovadan keyin Qozog'iston Respublikasiga ham jiddiy bir bosim bo'lishi va Qozog'iston Respublikasi ham xavf ostidaligini aytib o'tgan. Ushbu gaplar Rossiya Federatsiyasidan tasdiqlangan gap emas, lekin yillar davomida o'sha Rossiya Federatsiyasining propagandistlari nafaqat O'zbekistonga, Qozog'istonga ham paytida bosimlar o'tkazishgan. Keling, qo'yib bersak. Щодо військового наступу на Молдову, я вважаю, що це може бути однією з цілей Російської Федерації. Я вважаю, що в небезпеці знаходиться Молдова, країни Балтії, а також Казахстан. Va shu orada Qozog'iston Respublikasining shimoliy tarafida ham, ya'ni Rossiyaga chegaradosh hududlarida juda ham ko'p rus millatiga tegishli insonlar, lekin Qozog'iston pasportidagi insonlar mavjud. Deyarli ularni sonini paytida 3 millionga baholashgan, ya'ni 3 million aholi istiqomat qilishadi. Shu sababli ham bir necha joylar 1990-yilda ofitsialni o'tib ketmagan deya rus propagandistlari aytishganligi uchun o'sha yerlarni qaytarib niyatida bo'lishgan. Lekin ikkala prezident, Qozog'iston Respublikasi prezidenti bilan Rossiya Federatsiyasi prezidenti bu holatlarni ochiqchasiga e'lon qilishmagan va qilishmaydi ham deb o'ylaymiz. Va shu orada yana bir sharmandalik, Toshkentda Chilonzor tumanida 1977-yilda tug'ilgan AA shaxsli inson yalang'och holda ichib olgan ekan, juda ham bir mast holda raqsga tushadi va ommani o'ziga qaratadi. Tasavvur qiling, yalang'och. Hech nimasi yo'q. Ha, siz o'ylagan narsasi ham yo'q holda shu metro bekatining yonida yurgan va butun
omma unga faqatgina qarab turgan, bir necha bolalar uni chekiga o'tishini ham aytgan va tasmaga olib bizga jo'natgan. Keling, qo'yib bersak. Va ushbu shaxsga O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar xodimlari tomonidan jiddiy chora ko'rilgan va ushbu chorada ma'muriy javobgarlikning 183 va 194 moddasi bilan qo'lga tutilib, ma'muriy bayonnoma yozilgan va bunday holatlarni bartaraf etish uchun va profilaktika qilingani aytilmoqda. Aziz obunachilar, bunday xabarlar yoki bunday insonlar chiqqanda birinchi o'rinda tasmaga olib internetga chiqarish yoki aylantirish emas, iloji bo'lsa shu kurkezga yetib turib, hatto o'sha avratini yopib qo'ysangiz menimcha yaxshiroq bo'larmidi deb o'ylayman. O'zingizning fikringizni kommentariyda yozib qoldiring. Aziz obunachilar, haftaning oxirgi xabarlari shulardan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi va foydali bo'ldi. Agarda foydali bo'lgan bo'lsa, videorolik ostiga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, aman bo'ling.